oksidlanish daraja oksidlanish qaytarilish 5 test quyidagi ionlar tarkibidagi xrom va xlorning maksimal elektron qabul qilish imkoniyatini aniqlang a demak xromat ioni berilgan b demak perxlorat ioni berilgan demak xrom o to'rt ikki minus bu yerda xrom plyus olti bo'lishi kerak kislorod minus dan to'rtta minus 8, minus sakkiz plus olti minus ikki hosil bo'ladi bu ionning umumiy zaryadi 2 minus oksidlanish daraja xromda plyus olti kislorodda demak minus ikkidan to'rtta minus 8. ikkalasini qo'shsam mana bu zaryad kelib chiqadi 2 minus Xo'p, demak xrom 6 ta elektronni chiqarib yuborgan 6 ta elektron qabul qil olishi mumkin va yana qo'shimchasiga demak minus oksidlanish darajaga qarab a, elektron qabul qilishi mumkin agar minus oksilanish darajada namoyon qila olsa lekin xrom bilamizki metal xromni eng yuqori oksislanish darajasi bu 0. o'sha uchun xrom 6 ta elektronni qabul qiladi va maksimal 6 ta elektron qabul qila oladi ushbu ion holatda ya'ni xrom 6 dan xrom maksimal 0 gacha oksidlana olishi mumkin va qaytarila olishi mumkin qaytarilish jarayoni bo'lyapti hozir bu yerda ya'ni shunday deb tushunishimiz mumkinki ushbu ionni maksimal eng oxirgi nuqtasigacha qaytaring va o'sha holatda nechta elektron nechta elektron demak qabul qiladi ushbu element shuni so'rayapti xrom demak maksimal nolgacha qaytarila oladi bundan pastga tusholmaydi endi xlor xlor bu yerda hozir per xlorat perxlorat ioni tarkibida plyus 7 bo'ladi demak xlor 7 dan maksimal qaytaril olishi mumkin xlor minusga xlorni -e eng kichkina oksidlanish darajasi bu minus 8 ta elektron kerak demak a 6 6 ta elektron b 8 8 ta elektron a 6 -e, b 8 degani bu b variant bo'libdi.